Assalomu alaykum, kanalimizning ashaddiy obunachilari, chorva qo'y ishqibozlari. Akalar, bugun hafta kunimizga dushanba, 23 iyun 2025 yil syomkalarimizni Namangan viloyati, Namangan tuman, Tepaqo'rg'on qishlog'idan olib boryapti. Xudo xohlasa, o'zimizni qo'ylar, xudo xohlasa, sizlarga chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Qirg'izistonda, xudo xohlasa, bir 30 yosh urg'ochi qo'chqor aralash kelgan. Xudo xohlasa, sizlarga Beshkekni sovliqlaridan, tozalaridan, arashallaridan boqib ko'paytiraman degan hoji bobolarimizga, aka ukalarimizga, xudo xohlasa, zo'rlaridan kelgan. Narxi ham, xudo xohlasa, qulaygina. Sizlar boq havas qilganlarga, shundaqalardan bir boqaman deganlarga hammaga nasib qilsin. Bir 100 yosh, 200 yoshdan uyda hammani bo'lib ketaversin. Hop, videoga laykni bosib, gumbillatib turinglar. Kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Xudo xohlasa, bizda mana shunaqa qo'chqoridan, sovlig'idan, liniyasi boridan, hammasidan bizda, xudo xohlasa, mana bundan buyog'iga hammasidan bo'ladi. Sizlarga narxlar ham, xudo xohlasa, arzon qilib beramiz. Birinchi partiyamizga 5 dona qo'chqorga qo'shishga tayyor. Qo'chqorni zo'ri bo'lsa, qo'shib, bolani olib ko'paytirib yuraman deganlarga o'ta taniq variantlari, suyakliklari, orqa boshlari ham ko'rib turibsizlar. Umuman osilmaydigan varianti, eti boshlari ham, jullari ham bir qarich juni bilan turgani yo'q. Xudo xohlasa, bularga buni sizlarga ma'lumotlarni, qolgan ma'lumotlarni, bo'y bastilarni, hamma tomonni berib yuborishga harakat qilamiz. Ko'z bilan kelib ko'raman deganlar bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Lokatsiya tashlab berilaveradi. Kelib ham ko'z bilan ko'rib, nechta desalaring, xudo xohlasa, bizda chiqadi. Ko'rib, bemalol savdolashib olib ketaveradigan yerda. Shu go'zalidan boqaman desalar, bemalol aloqaga chiqiveraveradigan yerda. Rossiyada, boshqa davlatlarda yurgan aka ukalarimizga ham tiniq tavsiya: mana buni olib tashlanglar, turgan puldan foyda yo'q. Olib tashlanglar, biznes нормальный qilinglar, xudo xohlasa, u yoqda ham soqqan, bu yoqda ham soqqani qilinglar. Kelishlaringga tayyor o'zlaringga biznes bo'lib qoladi. Bir qor bolani, qo'chqor zo'rini qo'shib olsalaring, xudo xohlasa, sizlar ancha прибыль ga kirib ketasizlar. Ketini u yoqlarga borishga ham hojat qolmaydi. Shayda ham soqqani qilib, mana buni orqasidan ko'paytirib, xudo xohlasa, biznes qilib yursalaring, xudo xohlasa, o'zlaringga foydali. Bu qo'ylarni boqqandan keyin boshqa ichiga aralashtirmaysizlar boshqa qo'ylarni. Chunki faqat shunaqa yaxshisidan, tozasidan, ana shunaqalardan qo'shsalaring, o'zlaring ham ishqiboz bo'lib qolasizlar. Buni bir xil bolasini olgandan keyin, xudo xohlasa, mana bu qo'ylarni haqiqiy udoli. Ha, bularni sizlarga yosh boshlarni, boy-moylarni bir video cho'zilmasin, ko'p partiyamiz, xudo xohlasa, oxirigacha ko'rib turaverasizlar. Video ko'p cho'zilib ketmasligi uchun 80 plyus, 80 ga olisholsin. Mana 80 plyus ekan, 80 ga olisholsin. Hop, yoshlarini endi, xudo xohlasa, bir boshdan sizlarga ko'rsatib qo'yamiz. Qisqa video. Yoshlari mana tug'magan, ekitishga chiqyapti. Ekitishga endi chiqibdi, mana tug'magan varianti. Bunisi bir dona tuqqan mana. Mana to'rt. Bunisi bir dona tuqqan varianti. Quloqlarini qaranglar, quloqlari ham Uchinchisi ham 19 tug'magan. 18 santimetrdan qo'ylarimizni. Tug'magan, endi Mana chiqyapti. Endi chiqyapti ekan jonivor. Xudo xohlasa, bular kamida 85 90 santimetr. Qo'zichoq. Qo'zichoq ekan hali. Bunisi ham Simjunimiz. tish, tish tug'magan bu ham. Jonivor. Mana. Haqiqiy Tushga o'ta tayyor qo'chqor. go'zal. Xudo xohlasa, mana oldi to'shlarni ham bir quruq ko'ringlar. Mana qo'ylar haqiqiy udor. Garbonuslariga ham e'tibor beramiz. Mana sovliqlarni garbonusi ham mana bor. Ko'ryapsizlar, a? Qo'chqorni zo'rini garbonusi borini qo'shib, bolani olsalaring, bolasi o'ta udor chiqadi. Ketin sizlar xohlagan pullaringga sotasizlar. Mana. Ishqibozlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bularni hammasini bir yerga olganga Toshkentga доставка qilib yetkazib beramiz. Undan oyog'i ham доставка xizmatlarimiz O'zbekiston bo'ylab bor, lekin ozgina kelishilgan holda, ko'p qo'ymaymiz, o'shaning uchun qoplamay qoladi u yoqqa доставка qilib bersa, o'shanga kelishilgan holda, lekin yetkazib berilaveradi. Telefonlashib bemalol. Hop, 6 million so'mdan oz-moz xayrini qilib beriladi. Aka ukalar, hammasini olganga. Agar tanlab olishaman deyishsa, ikkitasini bering yo uchtasini bering deyishsa, unga ham kelishilaveradi, unda plyus minuslari bo'ladi. Aka ukalar, chunki hammasini olganga deyiladi mana. Moladi endi. Bularni narxi ja balandroq, chunki sizlarga qo'yig'i, suyug'i ketyapti. Asosan qo'yig'i, suyug'i olsangiz, sizlarga arzon tushadi aslida o'zi aylanib kelganda. Chunki mana bu narsalarni o'zini chiqarib sotiladigan bo'lsa, bular narxi 500 ming so'm balandlab ketadida o'zi, bitta o'zini, ikkita o'zini chiqarsangiz. Chunki bizga mana shunday kelgan hisob tayin ozmoz non qolsa, xudo xohlasa, sizlarga yetkazib beramiz. Zo'rdan boqaman desalaring, mana bemalol. Hop, partiyalarimiz ko'p, oxirigacha kuzatib turinglar. Bizda yoshi ketaveradi. 3 oylik, 4 oylik qo'zilarimiz ham bor. Tozasini boqaman deganlarga hammasidan hozir bir qo'l sizlarga ko'rsatib boramiz, xudo xohlasa. Mana yurish turishlari ham, xudo xohlasa, muammosi yo'q. Uyga borgandan keyin yedirib ichirib bemalol ko'rib olaverasizlar qo'yni. Xo'p, hurmatli obunachilar, ikkinchi partiyamizga tozasi so'raganlarga haqiqiy tozalaridan mana jonivorni garbonislariga e'tibor beramiz. Haqiqiy quloq boshlari ham, mana tashlashlariga e'tibor beramiz. Quloqlari ham 19 santimetr, 20 santimetrga davr. Mana hamma yo'g'i kelgan variantidan so'raganlarga mana o'ta go'zallaridan. Garbonusni qaranglar. Dollari qo'ylari mana. Orqa boshlari ham umuman osilmaydigan variantlari. Simjunidan toza liniyasi boridan so'raganlarga o'ta taniqlari. Mana buni bu qo'zimiz otasi afg'on, onasi arashan, mana gibrid jonivor. Mana qaranglar. Kallani qaranglar. Nima deyapti bu? O'ta go'zal, haqiqiy qo'ylardi. Mana boqaman deganlarga maza qilib boqib ko'paytiraman. Tevasida choydichi maza qilib tomosha qilib o'tiraman degan aka-uka hoji bolamizga o'ta tiniqlaridan. Qo'chqorni zo'ri tozasi bo'lsa, qo'shib bolani olib ko'paytirib yuradigan variantidan. Hop, bularni ham hozir sizlarga chiroyli qilib shu ma'lumotlarni ko'rsatib o'tamiz, xudo xohlasa. Разрез ponni umuman osilmaydi jonivor. Mana zoti bor narsalar ishqibozlar aloqaga chiqaveradigan yerda mana. Bu qaranglar, haqiqiy стойка lari ham zo'r, yurish turishlari ham hech qayerda muammosi yo'q jonivorlarni. Hop, yoshini ham сразу ko'rsatib o'tib ketaylik. Qo'zi 10 oylik qo'zimiz mana. 10 oylik bu jonivor. Hali Shunga mayda, olgan ham yo'q. Hali bu chiqarishga harakat ham qilgani yo'q. Bo'y bastlarni ham ko'rsatamiz. Bular 9 oylik tamom. Ha, 9 oylikdan ikkovi jonivorlar. Bu qaranglar, hali mayda. Qo'zicha. Bu oldini qaranglar. O'ta go'zal. Haqiqiy. Bo'ylari Hop, metrda 80. сразу qo'yib qo'yaveraylik. Metrda. Mana. 83. Gibridimiz почти 85 santimetrga borgan ekan jonivor. Qani? 80 почти. Mana 80 ga olsin. 80 ga olishaverishadi bularni mana. Ishqibozlari bo'lsa, сразу aloqaga chiqaveradigan yerda. Tozasini olaman deganlarga mana. Garbonus kallani o'zi aslida dollar turadi-yu, lekin bizda endi xudo xohlasa sizlarga qo'ylarni arzon qilib, xudo xohlasa qulay qilib chiqarib beramiz. O'zi aslida o'sha dollarga qo'yish kerak. Endi men dollarga olmaganim uchun dollarga qo'ymayman jonivorlarni. Mana o'ta taniqlari, xudo xohlasa sizlar so'ragan variantidan. Hop, hamma yo'q ma'lumotlarni xudo xohlasa berdik. Endi o'sha yurish turishlarni xudo xohlasa bemalol ko'rib olaverasizlar. U hijolatchilar, ishonchli o'zim qo'ylarim. Mana. Hop, narxiga keladigan bo'lsak, 6 million 600 ming so'mdan доставка qilib Toshkentga yetkazib beriladi. Toshkentdan u yog'iga vohalarga kelishilgan holda. Chunki u yoqqa доставка xizmatlari ozgina qimmat, o'shaning uchun ilojini boricha yetkazib beramiz kelishilgan holda. Mana zo'rini boqaman desalang, сразу aloqaga chiqaveraverasizlar. Qo'zlar ko'rdilaring, o'zlaring, xudo xohlasa bular 85-90 santimetrga boradigan variantidan. Mana bu gibridimiz o'ta uzun ham yirik narsada. Bu juda tez ketadi bu narsa gibrid. Hop, mana qo'chqor yaxshisini qo'shib bolani olaman deganlarga o'ta tiniqlaridan. Hop, ishqibozlari bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Ko'z bilan kelib ko'raman deganlar telefonlashib keyin kelaverasizlar, xudo xohlasa. Keyingi partiyalarimizga o'tamiz, kuzatib turaverasizlar oxirigacha. Mana yurish turishlarda muammosi yo'q. Mana ko'rib turibsizlar, xudo xohlasa, mana qo'ylar o'ta tozalari. Xo'p, hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga haqiqiy tanaqa variantlardan 3 dona yana. Mana go'zallardan qo'y qilib olaman deganlarga oq yuzidan o'ta go'zallardan. Quloqlarini qaranglar, uzunligini haqiqiy tanaqa variantidan mana. Hamma tomoni kelgan, xudo xohlasa jonivorlar. Bu ikkitasi 7 oylikdan, mana shu ikkovi. Bu bittasi 8 oylik mana. Orqa boshlari ham umuman osilmaydigan variantidan mana. Uzoqroqdan ham ko'ringlar. Ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqiveraverasizlar. Mana toza narsalar boqaman deganlarga o'ta tiniqlar. Narxi ham yengilroq, xudo xohlasa sizlar bor. Bir qarich junimdan turgan yo'q, chiroyli qilib olib qo'yildi xudo xohlasa. Qo'zi uchovi ham hali yosh qo'zi mana. Oyoq qo'llari ham baquvvat. Xudo xohlasa. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsa, uchovini bir yerga olishadigan bo'lsa, 3 900 000 so'mdan доставка qilib yetkazib beriladi. Oxiri 3 900 000 so'm uchovini olganga. Lekin bu bittani tanlab oladiganga bu narxi 4,5 million so'm bu narxi. Mana. Chunki qo'yiq yuzi ketsa, o'shanda sal yengilroq, o'shanda hisob chiqadi. Xudo xohlasa mana ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqiveraveradigan yerdi. Yurish turishlarda muammo yo'q, yeb ichishlarga muammo yo'q, garantiyalari bor. Xudo xohlasa, mana qaranglar. Toza narsa boqaman deganlar haqiqiy mana bunaqalardan olib tashlanglar, qo'chqor yaxshisini qo'shib, xudo xohlasa jonivorlar juda tez ketadi. Mana suyagi ham, uzunligi ham hamma tomoni 19 joyida. santimetr bunisi. Mana 19 Garbonus, pilis, garbonus. 19 pilis chiqdi. Mana. Mana mana qaranglar, garbonuslar ham o't, haqiqiy. Mashinasi ham ketadi, Qanaqa? Qo'yig'i suyug'i bo'lgandan keyin mashina ichida ketadi. Gap yo'q. Xo'p. Bunga ham ishqibozlar telefon qilaverasizlar. Xo'p, keting partiyalarni tugatamiz, kuzatib turinglar. Xudo xohlasa soni ko'p. Ko'z bilan kelib ko'rib olaman deganlarga ham bemalol доставка qilib yetkazib beriladi. Xo'p, hurmatli obunachilar, qo'chqor so'raganlarga Bishkek, Qirg'iziston Bishkek qo'chqorlaridan 6 oyliklardan so'raganlarga mana haqiqiy tangillab turgan sutga buh bo'lgan variantlardan ayri dumba ko'rib turibsizlar, umuman osilmaydiganini haqiqiy mana go'zalidan boqaman deganlarga mana уже qo'chqor bo'lib bo'lgan jonivorlar hammasi mana haqiqiy go'zalidan bir qarich juni bilan turgan yo'q, chiroyli qilib mana olib qo'ydik, sezon bob qilib mana Qirg'izistonda mana qo'ylari, jonivorlar hammasi mana bir uy, hammasi birga yurgan mana jonivorlar o'ta tekis, o'ta tanag'idan, elitasidan, zo'ridan, sifatligidan boqaman deganlarga o'ta go'zallardan mana yuzlari ham o'ta taniq, haqiqiy taniq variantidan mana oyoq qo'llari ham baquvvat jonivorlarni. Ishqibozlari bo'lsa сразу aloqaga chiqaverasizlar. Mana uzoqroqdan ham ko'rsatay, o'ta ideal holati qo'ylarimizda. Qo'chqor so'raganlarga qo'chqordan ham xudo xohlasa olib keldik. Mana ishqibozlari bo'lsa yeb ichishlari, yurish turishlari hamma yo'g'iga bemalol. Xudo xohlasa. Jonivorlarimiz o'ta go'zal edi. Mana quloqlarni ham ko'rib turibsizlar, quloq tashlashlariga e'tibor beramiz. Zoti bor narsa, xudo xohlasa metrga ketadi, bo'ylari ham, uzunliklarini ham ko'ryapsizlar mana. 6 oylik qo'zlar qanday holatda turganini ko'rib turibsizlar o'zlaring. Mana 6 oylik qo'zlarimiz. Hop, вес ga ham 170-180 ga beradi. Juda tez ketadi jonivorlar, ishqibozlari bo'lsa, keyinchalik qo'y qo'shaman deyishsa ham, agar boqib maza qilib, tomosha qilib yuraman deganlarga ham, masalan, ishqibozchilikka bir boqaman deganlarga ham o'ta tiniq variantlari. Har turiga ketaveradi jonivorlar. Mana ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Hop, keyingi partiyalarimizga o'tamiz. Kuzatib turinglar, hali partiyalarimiz juda ko'p. Hammaga xudo xohlasa yetadi jonivorlar. Hop, narxiga keladigan bo'lsa, narxi 4 million so'mdan bo'lsa yetkazib beramiz. To'rrovi 4 million so'mdan. Tanlab olishga плюс-минус ini gaplashishlar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana haqiqiy полный разрез mana ko'rib turibsizlar. Haqiqiy zoti bor narsalar. Ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga ham udolaridan so'raganlarga qaranglar, quloqlarini, garbonuslariga e'tibor beramiz. O'ta zoti boridan so'raganlarga o'ta jonivor. Mana qaranglar. Haqiqiy 10 разрез, umuman osilmaydigan variantida jonivorlar mana. Ular ham ideal holatda turibdi, ko'ryapsizlar mana. Bir qancha juni bilan turgani yo'q, qo'zilarimiz o'ta go'zallar. Quloq tashlashlariga e'tibor beramiz. Hamma tomoni kelgan jonivorlar. Qo'chqorni udori qo'shib olingan bu bolalar mana. Haqiqiy ishonchli narsalar. Mana ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar sразу. Qo'ylarimiz mana ikki donasi 5 oylikdan, bir donasi 4 oylik mana o'zi. Haqiqiy sutga to'ygan jonivorlar tez ketadi o'ta. Qo'y qilib olaman deganlarga o'ta tiniqlaridan, haqiqiy go'zallaridan. Hop, yeb ichishlariga uyga borgandan keyin yedirib ichirib bemalol ko'rib olaverasizlar. Hijolatchilik yerda yo'q. Mana. Xo'p, bularimiz narxiga keladigan bo'lsak, narxi 3,5 million so'mdan, uchovi bir yerga bo'lsa 3,5 million so'mdan ketaveradi. Mana. Dollarda emas, dollarda, o'zi dollarni bolalari endi mayli, obunachilarimizga xudo xohlasa mana shunaqalardan yengil-yengil narxda xudo xohlasa qo'ldan kelgancha qilib beryapmiz. Kanalga yangi kelgan aka-ukalarimiz obuna bo'lib qo'yinglar. Bizda qo'chqoridan, sovlig'idan, tozalaridan xudo xohlasa biz kanalda har doim bo'ladi. Narxi ham arzon bo'ladi xudo xohlasa. Mana birga bir javob beraveradi mana. Elitalardan so'raganlarga xudo xohlasa chiqyapti, ko'ryapsizlar bir boshdan hammasidan. Xo'p, agar buni bittasini yo ikkitasini olsam narxicha balandroq bo'ladi obunachilar, lekin sotilaveradi. Bittami, ikkitami, nechta desalaring, qaysi birini desalaring bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Obunachilar, keyingi partiyamizga qo'zini udorlaridan boqaman deganlarga tozalaridan mana ikki dona egiz, ikkovi ishonchli mana oq yuz, o'ta go'zalidan, idealidan so'raganlarga, sifatidan so'raganlarga mana ayridumba 10, biri qo'chqor, biri urg'ochi. Mana quloqlarini qaranglar, o'ta toza jonivorlar, garbonuslar ham joyida. Tozalariga ishqibozlari samjun toza. Hop, o'ta tiniq variantidan. Hop, bunimiz ham urg'ochi, bu boshqa bu. Mana. Qo'zlarimiz 3 oylikdan. Mana ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar, haqiqiy tozalardan boqaman deganlarga. Mana haqiqiy oq yuz ko'rib turibsizlar, o'ta go'zalidan. Hop, narxiga keladigan bo'lsak, narxi mana ikki egizimizni narxi 7 million so'mga dastavka qilib yetkazib beramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar mana. Agar mana uni ham qo'shib olishaman desa, narxini sal tushirib beramiz jonivorni. Bulardan ham tushirib beramiz. Uchovini bir yerga olishsa. Tozalarga ishqibozlari aloqaga chiqaverasizlar. Zo'ridan boqaman deganlar. Bu urg'ochimiz narxi 2 million 900 ming so'mga yetkazib beramiz. Agar olib shu uchovini olishsa, narxidan tushib beramiz xudo xohlasa, hammasini dona-dona bo'yidan tushib beriladi. Xudo xohlasa kelishdi mana. Toza narsalar. Xo'p, keyingi partiyalarimizga o'tamiz. Ona bolaga ishqibozlari, ona bolalar ham bor. Qirg'izistonda ona bolasini so'raganlarga obunachilar mana o'ta ideal, o'ta tanaga kelgan. Mana qaranglar. O'ta bo'ybasti ham hamma tomoni kelgan. Mana bolasi qo'chqor mana. Qo'chqordan udori qo'shib olingan mana. Ko'zini oldilariga e'tibor beramiz mana. Oqsimon, haqiqiy quloq tashlashlari ham o'ta go'zal. Bolani ham zo'r bergan, onani ham holati o'ta tiniq. Ishqibozlar bo'lsa, yoshini bitta ko'rsatib o'tib ketaylik. Mana hali qo'zi jonivor. Mana suyagiga e'tibor beramiz, hali qo'zi. Bitta tuqqan jonivor. Bitta metrlab varaylikchi. Mana 85 santimetr. Ishqibozlar bo'lsa, birinchi bolasi jonivor. Mana qaranglar. Qo'chqorni udori qo'shib olingan. Tumshug'ida oqqa, ko'zini oldida oqlariga ahamiyat beriladi uni. Mana garbonus sog'liqdagi o'ta Qirg'izistondagi ishonchli mana baldoqlari bilan turibdi jonivor. Ishqibozlar bo'lsa sразу aloqaga chiqaveradigan, orqa boshlari ham umuman osilmaydigan yirigi jonivordi mana. Haqiqiy qo'y qilib olaman deganlarga o'ta go'zal. Yana qo'chqorni yaxshisini qo'shib, bolani davom ettiraverasizlar. O'ta go'zal. Xo'p, ko'z bilan kelib ko'rib olaman deganlarga ham telefonlashib bemalol kelib ko'rib olaverasizlar ham. Xudo xohlasa qo'ylarni hali ko'p chiqarmadik. Chunki videomiz uzoqlashib ketyapti. Ko'payib ketib qolyapti. Shuning uchun yana soni ko'p. Xudo xohlasa hammaga yetadi. Aloqa chiqaverasizlar. Xo'p, videolarimiz kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Chorvalaringizga Alloh baraka bersin. Xo'p, narxi esdan chiqib obunachilar, narxini mana hozir quloq tashlashlarini qaranglar, e'tibor beramiz. O'ta ideal darajada. Mana narxi 7,5 million so'mga доставка qilib yetkazib beriladi. Bemalol aloqaga chiqinglar, Xudo xohlasa доставка xizmatlar O'zbekiston bo'ylab yetkazib beriladi, lekin Toshkentga doim aytilgan narxga yetkazib beriladi. Undan yog'i kelishilgan holda. Zo'ridan boqaman deganlarga. Xo'p. Hammani uyida mana shunaqa sifatli qo'ylar 100 vosh, 200 vosh bo'lib ketaversin. Xo'p, videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Xo'p, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Xo'p, bizni kuzatishda davom etinglar, biz sizlarga chiqarishda davom etamiz.